Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aka-ukalar. Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha ketayotgan mana realniy mashinamiz, akalar ukalar, arzon va qulay narxlarda Moskvadan, Moskva shahar ichidan to Peter shahar ichigacha, manzildan manzilgacha 3000 rubldan hamda oblastlardan oladigan bo'lsa, akalar ukalar, kelishilgan narxni topib ketamiz. Telefon qilinglar, ishonchli raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Akalar ukalar, Abrashat chaqiringlar. Shofir o'zim. Har xil yolg'onchilarga ishonib qolmanglar. Platniy darogadan yuramiz. Dokument yo'q, aka ukalar bo'lsa, bemalol bejorat Abrashat chaqirishlari mumkin. Дорогие друзья, Москва, Санкт-Петербург, направление, иншаллах, вот сегодня поедем. Из города до города едем по 3000 рублей. Из места до места. По областям будете добавить. Akalar ukalar, Abrashat chaqiringlar. Qo'ldan kelgan yordamni qilamiz. Nomer telefonlarimizni aytib o'tamiz akalar. 8966 155 0018, 8937 619 0004. Akalar, Abrashat chaqiringlar, qo'ldan kelgan yordamni qilamiz. Professional shopurlarimiz akalar, bemalol behijolat telefon qilinglar.